Assalomu alaykum do'stlar, Money Club kanaliga xush kelibsiz. Xo'sh aka, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda Free Litecoin sayti haqida bo'ladi. Bugungi roligimiz do'stlar Free Litecoin sayti qanaqa sayt ekanligini bilmaydiganlar uchun qisqacha tushuntirib o'taman. Bu saytda biz sarmoyasiz har soatda saytga kirib, claim tugmasini bosib, sarmoyasiz Litecoin kriptovalyutasini ishlashimiz mumkin bo'ladi. Litecoin hozirgi kunda bir Litecoin narxi 55 dollarga tengdir do'stlar. Shunaqa vaqtda bo'lgan, bir Litecoin narxi 200 dollargacha chiqqan vaqtlari bo'lgan bo'lsa, lekin hozir 55 dollargacha tushib ketgan. Menga yaqinda Telegramdan bitta aka-xonimiz yozib qoldilar. Ismlari Muhammadjon ismli bitta aka-xon. Mana assalomu alaykum, ijodlar bilan charchamaymiz. Money Club kanal videolariga gapiyo. Bu Free Litecoin saytida salkam 11 dollar ishladim. Bu bitta nimada akalar? Bitta nima Free Litecoin saytida esingizda bo'lsa, multiply bo'limi bor. Multiply bo'limidan bitta nimada 11 dollar ishlagan. O'zi aslida akaxon 100 mingdan ko'targan, bir oy ichida 100 ming litoshidan 1 Litecoingacha ko'targan. Daji 1 Litecoindan ham ko'p. Men hayron qoldim, to'g'risi, vabshe hayron qoldim. Bu multiply o'yini qanaqa o'yin ekanligini bilmaydiganlar uchun bu oddiy o'zimizda NFT deb narsa. Mensi bo'lsa, mensi bo'lsa, mensi bo'lsa, shunaqa do'stlar. Lekin akalar, bu xavfli juda ham. Bu yerda yutishdan ko'ra yutqazish ko'proq. Vaqtida to'xtashib bilish kerak, vaqtida. Omad kelsa yutsa bo'ladi, omad kelmaydigan bo'lsa loy bo'ladi. Shunaqa. Buni hech qanaqa unaqa bir taktikalari yo'q. Akaxon bitta video jo'natganlar menga. Hozir sizlar ko'rib, o'zingizlar bemalol ishonch hosil qilishingiz mumkin. Vabshe yorib tashaganlar, to'g'risi. Shunaqa akalar. La Free Litecoin saytidagi ishlagan pulingizni yuqoridagi withdraw bo'limidan mana shu joydan to'g'ridan to'g'ri chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Pulingizni to'g'ridan to'g'ri Payeer kashirokka chiqarib, Payeerni o'zidan uni rubl yoki dollarga almashtirib olsangizlar ham bo'ladi do'stlar. Shunaqa. Sayt vabshe bomba, 100% to'laydi, to'layapti. Xohlovchilar bo'lsa bemalol kirib, saytda sarmoyasiz Litecoin yig'ib ishlashlari mumkin do'stlar. Shunaqa. Marhamat, ko'p gapirib o'tirmayman. Videoni ko'rib o'zingizlar bemalol xulosa qilishingiz mumkin.